Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Yaxshi dam oldinglarmi? Mana men ishxonaga keldim, bozorga bordim va mana shuncha andaza qog'oz olib kelganman. Xudo xohlasa, korset kursimni sotib olganlar, andaza kutayotganlar, hammasiga yana bir dunyo qilib andaza chizamiz. Bu yerda 11 kilogramm andaza qog'oz bor. Xudo xohlasa, bundan keyin nima chiqarsam, baribir so'raysizlar, baribir o'shani andazasini bering, narsa qiling deydilar. O'sha uchun ham kichkina kichkina video darslik, andazalarni chiqarish bilan birga andazasini chiqara olmayotganlar uchun biz andazasini tayyorlab, 25 ta odamga, masalan, sotmoqchi bo'lsak, 25 ta andazani tayyorlab qo'yib, video darslikni qarab tursanglar, sotamiz, andazasini tarqatamiz. Andaza chiqara olmasanglar, sizlarga oson bo'ladi. Xohlasanglar, tikib olaverasizlar keyin.